Assalomu alaykum, hurmatli ko'rarmandlar. Bugun navbatdagi bemorimiz tekshiruvlardan o'tib, hamma ishlarni bitirib, uyga qaytishmoqda. O'zlarini fikrlarini eshitasiz. Dildor opa, keldingiz, ko'rdingiz Hindistonni, tekshiruvlardan o'tdingiz. Qanaqa taassurotdasiz? Bir fikringizni ayting bu haqida. Avvalambor, hammaga assalomu alaykum. Biza bir hafta bo'ldi Hindistonga analiz topshirishga keldik. Analizlarimiz zo'r chiqdi. Toshkentga versologiyaga topshirganimizga qiti не то chiqqan edi, endi 508 chiqdi fibroskanimiz. Man xursandman. Dostonni Instagram orqali topdim. Bu bolani tanimayman. Через Instagram orqali judayam ko'p insonlar bor ekan, lekin qanaqagadir shu bolani gaplari, nima, bir istorasi issiqligi, yana nima desam, ishonch bilan gapirayotgani manga yoqdi. Muomalasi да. Через Instagram topib oldim, birga keldik Toshkentdan. Man buxorolikman o'zim. Birga keldik, hammasi zo'r chiqdi. Dostonga rahmat, молодец. To boshidan boshlab oxirigacha переводчик lik qilib yonimizga yurdi, молодец. Man O'zbekistonga shunaqa nima deylar, jaydari bolalar borligidan xursandman. Hammaga ham ishonib kelmadim, shu bolaga ishonib keldim. Hozir bugun hamma anaqalarimiz tugadi, hamma analiz qog'ozlarimizni oldik. Mana, hammasi zo'r, faqat bitta kamroq yeyishimiz kerak ekan, restoranma restoran yurmasligimiz kerak ekan. Hozir обратно yana ketyapmiz Toshkentga, yana бесплатно. Bu uchun ham rahmat, Farhodga ham rahmat, Dostonga ham rahmat. Mani kelishimda ko'p kishi yo'ldan urdi, yo'q, туда сюда мошенник deb. Bemalol обращаться qilaveringlar, judayam halol, pokiza, besh vaqt namoz o'qiydigan insonlar. Dostonbek вообще zo'r, bomba, молодец. Shuncha odam ko'rdim Instagramdan, ehe, ko'p ekan odamlar, lekin nimagadir shu bolaga ko'nglim chopdi и shu bola bilan keldik. Aeroportdan kelib ketishimiz ham бесплатно, hammasi бесплатно. Rahmat, Doston, boringizga shukur. Hammalaringiz farzandlaringizga til o'rgatinglar, самый главный til. Qayerga borsa hindcha gapiryapti, inglizcha gapiryapti, молодец. Tarbiya bergan otasiga rahmat Dostonni. Gap yo'q Dostonga. Kattakon rahmat. Har doim sog' bo'ling, Dildor opa, salomat bo'linglar. Hamma sog' bo'lsin, salomat bo'lsin, hech kim kasal bo'lmasin. Bizani kuzatishda davom eting.